2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. Краска si qanaqa buni? Chap крыло da, o'ng крыло da oldi. O'ng крыло da пятно si bor. Qolgan joylarichi? Qolgan joylari top toza. Motorimiz 1.6, 1.8 avtomat коробка. 1 gram расход yo'q deb aytib o'tilyapti. Yurgani qancha bo'ldi? 455 ming kilometr yurgan, monitorlar qo'yib qo'yilgan ekan. Uchinchi pozitsiyadagi Lacetti avtomobilimiz. O'rindiqlarda чехол lar yo'q, коврик lar tashlab qo'yilgan. Lyuklar ishlab turibdi. Metan, propanmi? Gazimiz metanda ekan. To'rtta yumshoq ballonlari bor ekan. Puli nechi pul? 6200 dollar kam bor. Sir bo'lmasa, bozor so'radimi, aka? 57 qilishdi. 5700 ga bermadingiz. Barter nasiyalarchi? Barterga kelishaveramiz. Xo'p. Barter bor ekan, uzoq muddatga nasiyasi yo'q, ожидания si bor, 1 oy, 2 oy. Tushunarli. Keyingisi necha edi? 12 midi? 13. 2013, краска si? Ikkita orqa крыло ni betida bor. Ikkita orqa крыло ni betida bor. 217 ming yurgan, 2013-yilda ishlab chiqarilgan 1.8 motorli Lacetti avtomobilimiz. Qolgan joylari toza. Yurgani qancha dedingiz? 217 ming. Takror takror so'rab qo'yyapman. Ishlab esdan chiqib qolmasligi uchun. Pozitsiyasi birinchi pozitsiyada. O'rindiqlarda чехол lar bor, коврик lari yo'q. Metan gaz ballonlari bor ekan. Narxini so'rab qo'yamiz. Puli nechi pul, aka? Puli Buni 6,5 da o'tib beraman. 6500 dollar kami bor. Keyingisichi? 12 5,5 da. 2012, a? Kapot, крыло betida bo'lgan. Краска si. Yurgani qancha? 470 ming. 470 ming kilometr yurgan, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. 1.8 motor bilan jihozlangan. Balon holatdan ko'rinishlari almashtiradigan bo'lib qolibdi. Xo'p, ikkinchi pozitsiya. O'rindiqlarga чехол lar tashlab qo'yilgan. Коврик lari ham bor ekan. Olingani uchun yengil sotilyapti. Narxini qancha dedingiz? 5,5 da o'tib beraman. 5500 dollardan o'tib beraman deb aytib o'tilyapti. Endi uchalasiga bitta telefon raqami qaytarib qo'yaylik. 93 93lik 289 289 88 77. 88 77 raqamlariga aloqaga chiqasizlar, do'stlar. Lacettiga qiziqqan do'stlarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz 30% краска si bor deb aytib o'tilyapti. 1.8 motor bilan jihozlangan. Тени holatida ish yo'qmi, aka? Тени holatida ish yo'q. To'rtta chiroyli diska ballonlar qo'yib qo'yilgan ekan. Ikkinchi pozitsiya. O'rindiqlarga чехол lar tashlab qo'yilgan, коврик lari ham bor. Yurgani qancha dedingiz? 320 ming kilometr yurib o'tgan. Gazimiz metanmi? Pul nechi pul? 5800 dollar. So'ragani bo'ldimi, aka? Qancha? Qancha? 5300 dollarga bermadim deb aytib o'tyapti. Lacetti avtomobilimiz. Keyingisichi, aka? 2012. Краска 30% краска si bor, 90 ming kilometr yurgan deb aytib o'tyapti akamiz. Balon holatdan ko'rinishlari. 1.8 motor. Olmanglar. Charchamayapsizlarmi? 30% краска si bor, коврик lari yo'q. Ha, коврик lari bor ekan, чехол lari yo'q ekan. Avtomobilimiz yonboshdan ko'rinishlar. Puli nechi pul, aka? 6000 dollar kam bor. Nasiyasichi? O'zaro nasiya. O'zaro nasiya bormi? Qancha puli bor ekan? Olsun. 4000, 5000 pul bor. 4000, 5000 chiqarsin. O'zi umumiy summasi nechi pul deyapsiz? Umumiy summasi nechi pul deyapsiz? 500-600 dollar yetmay qolsa beraman deyapti, lekin deyarli naqd pulga ekan. Telefon raqami aytaylik. Telefon raqami aytib qo'yaylik. 93lik 478 478 05 05 50. 50 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, keyingisi ham sizlardanmi, oqi? Ha, bunisini oldim. Bunisi yil nechi? Aha. 2013. 2013. Ikkita пятно si. Ikkita detalda пятно si bor. Ko'rsatib qo'yaylik. Aha. Qolgan joylari toza. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgani qancha bo'ldi? 317 ming. 317 ming kilometr yurdi. Ruxsatnomalari? 9 oy ruxsati bor. 9 oyga ruxsatlari bor. Hamma yo'q ishlaydi. Motor, ходовой, pechka, hamma yo'q ishlaydi deb aytib o'tilyapti. Salon holatini ko'rinishlari. 1.8 a? Texnik holati ishi yo'qmi, aka? Xolos ishi yo'q, aka. Ish bor, ishlaydi. 1.8 motor, texnik holatlarda ishlari yo'q deb aytib o'tilyapti. Yana bitta telefon raqam qaytarib qo'yamiz, aka. 93lik 93lik 478 478 05 50. 05 50 raqamlariga aloqa Batasi chiqasizlar. Telefoni tushuntiriladi. Aha. Yana bitta pulini so'rab qo'yaman. 5000. Bormi? Ha. Buni 7 kami bor. Ha, bu narxi bilan bu narxni adashtirib yubordim. Aka, og'ir bo'ladigan aytaymi? 53 ga qo'yib beradi. 5300 ga. Ha, chiqarib. Tushunarli. Buni 7000 dollar deyapsiz. Buni 7000 deyapsiz. Buni 7000 o'tib beraman. Nasiyasichi, aka? O'zaro Nasiya, nasiya. o'zaro nasiyamiz bor. 6 oyga, 1 yilga. Yo'q, unga chiqmaydi, aka. Unaqa chiqmaydi. Bir oy 15 kun, 20 kun, bir oyga chiqa olamiz. Ha, ожидания si bor ekan, lekin uzoq vaqtga nasiyasi yo'q. Do'stlar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aytilgan telefon raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Aka, bu 2012 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. Ikkita detalda краска si bor, qolgan joylar ikkita detalda пятно si bor deb aytib o'tyapti. Ya'ni краска ga kiradi u ham, baribir пятно deb aytaylik. To'rtta yumshoq balonlari bor. Ikkita detalda пятно si bor, qolgan joylari top toza deb aytib o'tilyapti. 1.8 motor. Yurgani qancha bo'ladi? 239 ming kilometr yurgan Lacetti avtomobilimiz, do'stlar. Metanida, anaqasi, gazi. Gazlari metan, birinchi pozitsiya, salon holatidan ko'rinishlari. Чехол lari bor, коврик lari ham tashlab qo'yilgan. Puli nechi pulga olasiz, aka? 7000 dollar kam bor. Bozor nechi pul qildi? Hozir, aka, 63 qilyapti. 6300 ga bermayapsiz naqd pulga. Faqat naqd pulga sotasiz. Telefon raqami aytaylik. 93lik 787 787 29 99 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Holati yaxshi Lacetti izlagan do'stlarga videoni jo'natib, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. 2010 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi avtomobilimiz. Ikkita detalda пятно bor, qolgan joyi toza. Yurgani qancha bo'ldi? 185. 285 ming kilometr yurib o'tibdi. Texnik holatida ish yo'qmi, aka? Oladi minadi. Чёткий. Oladi minadi deb aytib o'tilyapti. Men chiqadi. 285 ming kilometr yurib o'tgan ikkinchi pozitsiyadagi Lacetti avtomobilimiz. Uchinchi pozitsiyani o'rindiqlar qo'yib qo'yilgan ekan, коврик lari bor. Metanmi, aka? To'rtta yumshoq ballonlari ham bor ekan. Puli nechi pul, aka? Aka, buni yaqinroq qilib 6300 dan o'tib beramiz. 6300 dollar kam bor. Bozor qildimi, aka? Aha, 5,5 ming. 5,5 mingga beramiz. Nasiyasichi, aka, bu nasiya? Faqat naqd. Faqat naqd. Telefon raqami aytaylik. 90lik 90lik 140 140 0490. 0490 raqamiga aloqaga chiqasizlar, do'stlar. Tinig'idan izlaganlarga. Keyingisichi, aka? Nechi bu? 2012. 2012. 178 ming yurgan. Краска sichi? Chaka-chuka 7 betda bor. 178 ming yurgan, betida краска si bor deb aytib o'tilyapti. 1.6 avtomat. Поколение gazlari bor ekan, a? Propanmi? Propan gaz ballonlari qo'yib qo'yilgan, monitorlar qo'yilgan, o'rindiqlarda чехол lari bor. Коврик lari ham bor. To'rtta yumshoq ballonlari ham bor ekan. Ko'rib baho berib qo'yasizlar. Gaz ballonlarining ko'rinishlari. Puli nechi pul deyapsizlar? Puli Buni, aka, 7000 dan o'tib beramiz. 7000 dollar kam bor. Bu ham faqat naqd pulgami? Telefon raqamini yana bitta takrorlab qo'yaylik, aka. Nomer 90lik 90lik 140 140 0490. 0490 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Keyingi sizlardan emas, a? Bizni sizlardanmi? 2011 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. 20% краска si bor deb aytib o'tilyapti. 1.6, aka? 1.8, 1.8 avtomatidan, a? 1.8 avtomatidan Monitorlari bor. Kam uchraydigandan, akalar. Краска si qanaqa edi? Краска si 20% bor deb oldik biz ham. Ko'rsatib olaveradi. Nimasi, yurganchi? Yurgani Bungacha balon holatlarini ko'rsatib qo'yaman. Краска sini o'zim 20% deb aytdimu, akani o'zidan bir qator so'rab olgan yaxshi bo'ldi. 41 000 yuribdimi? 341 000. Monitorlar qo'yib qo'yilgan, aytib o'tganimizdek, avtomat коробка. Salon holatdan ko'rinishlari, uchinchi pozitsiya. Коврик lar tashlab qo'yilgan. Gazi qanaqa, aka, buni? Metan gaz ballonlar qo'yib qo'yilgan. Шумка si bormi? Шумка si yo'qmi? Yo'q, шумка yo'q ekan. Puli nechi pul, aka? Pulini 6200 ga deyapmiz. 6200 bozor so'ramanmi? Yo'q, endi. Nasiya yo'q ekan. Barter bor ekan. Telefon raqami aytaylik. 94 94 564 564 77 07. 77 07 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Navbatdagi Lacetti avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya, 1.8 motor. Balon holatdan ko'rinishlari, yurgani qancha bo'ldi? Yurgani 630 ming. Краска sichi? 25% bor deb oldik. 25% deb olingan deb aytib o'tilyapti. 600 qancha? Bular barterga o'tgan hammasi. Barterga. Motor holatlaridan ko'rinishlari, texnik holatida ish yo'qmi, aka, bularni? Texnik holatlari yaxshi, hamma yo'q. Motor ходовой lari yo'q. 600 qancha yurgan dedingiz? 630 ming kilometr yurib o'tgan, halol yurgani deb aytib o'tilyapti. Monitorlar qo'yib qo'yilgan. Чехол lari ham, коврик lari ham bor. Gazi metan, a? Puli nechi pul? 6000 kami bor. 6000 dollar kami bor. 13 ikkinchi pozitsiya. Keyingisi 2013, ikkinchi pozitsiya. 1.8 mi? 1.8, ikkinchi pozitsiyadagi Lacetti avtomobilimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha bo'ldi? 300 mingmi lekin? 300 ming kilometr deb aytib o'tyapti. Плюс минус i bilan. Ikkinchi pozitsiyadagi Lacetti avtomobilimiz. Коврик, чехол lari yo'q, коврик lari bor ekan. Gazi metanmi? Puli nechi pul? Buni 6700 deyapmiz, kami bor. 6700 dollar kami bor deyapsizlar. Texnik holatichi? Texnik Texnik holati holati zo'r. Ishi yo'q, a? 6700 dollar deb aytib o'tilyapti ekan. Yo'q, Aliz boshqa.